Съёмный дом ga aylantirish qancha turadi? Odamlar yildan yilga narxni oshirsa, biz yildan yilga narxni tushiramiz. Bir xonali kvartira uchun komplekt yig'ganmiz va скидка e'lon qilganmiz. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, narxni va hamma narsa informatsiyani sizlarga beraman. Так, komplektimizda nima bor? Умный karnizimiz bor, uzunligi 4 metr bo'ladi. Telefonga ulanadi, telefondan boshqar, nima, o'zini pultidan boshqariladi, голосовой управление orqali bemalol boshqarsanglar bo'ladi. Bundan tashqari to'rtta умный выключатель imiz bor, universal. Universal degani uyingizni montaji eskimi, yangimi, uni umuman ahamiyati yo'q va bardoshli va sifatli. Так, Yandeks stansiyamiz голосовой управление uchun, умный pultimiz, televizoringiz va konditsioneringizni голосовой управление da yoqishingiz uchun включатель lar va датчик движения sizni hech narsaga qo'l tekkizmasdan освещение ni kontrol qilishingizni imkoniyatini beradi. Aksiyamizni narxini 360 dollar qilib qo'yganmiz. Bu aksiyadan foydalanishni uchta sharti bor. Birinchi shart, siz menga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Ikkinchi sharti, sizni uyingizda Wi-Fi zo'r bo'lishi kerak. Uchinchi shart, siz kibrli inson bo'lmasligingiz va shu videoga layk bosgan bo'lishingiz kerak. Bundan tashqari умный дом bo'yicha hamma tovarlar bizada bor. Smart замок deysizlarmi, включатель lar, rozetkalar deysizlarmi, бесконтактный включатель lar, умный avtomatlar, так, domofon, Wi-Fi kameralar, bu yoqda hamma narsa, mana, ko'rishinglar mumkin, bor. Tovarlarni yig'ib qo'yganmiz. Hech qanaqa o'rtakash emasmiz, o'rtada turib pul yemaymiz. Sizlarga birinchi qo'l eng arzon narxda eng sifatli narsalarni biza yetkazib beramiz. Shunaqa xizmatlar bo'yicha bemalol bizaga murojaat qilaverasizlar. Bu videoni умный дом qilish qimmat deb yurgan tanishingizga jo'natib qo'yasiz. Rahmat.